Sözlerimni nereden başlashni bilolmadim ata. Sizga demoqchi bo'lgan so'zlarimni xotiramga qoldirib kulib qoldim. Bugun shu xotiralarimga pukkan so'zlarimga qarab xijil bo'lib ketdim. Ba'zi qurlarimda sizni ranjisam, ba'zi qurlarimda sizni suyibdiman. Ba'zi qurlarimda sizdan ayrilsam, ba'zi qurlarimda sizni bag'rimga bosibdiman. Ba'zi qurlarimda sizdan umidsizlanib, ba'zi qurlarimda sizdan faxrlanibdiman. Bugungi qurlarimda bo'lsa, cheksiz sig'inish va pushaymonim aks etibdi. Eg'ir uhsinarim uchun Tangri taqqa ko'z yugurtganda, qapoqlari to'rilarni uchun doim ko'kka boqqanda otam. Chechini izlaydim bir chaq, qor chechini izladim bugun. Qazarmoqda u o'ychan ko'zlar, har bir kirpik qaqqanda otam. Ranjibdiman kulkullarini, oyaydi u farzandidan deb. Bilsam asli farzand g'imida talay cho'kib yiqibdi otam. Mash o'tida rahatdir uyda, kan ustida men kerilganda, shu bollarim to'nlimasin deb ko'mir bo'lib eribdi otam. Talay azar berib ko'ngliga, ranjitgini biz turib asli, farzandlarim xor bo'lmasin deb namunalar chepibdi otam. Kitobi bak qiziq debdiman. Dün yatqancha kitob o'qisa, asli zamon tangsizligidan uxlay olmay yetibdi otam. Uzoqroq tursa safarda, o'ynab olsam, bilmasa deydim. Asli ashu yoqi yurtimi, farzand g'imiga petibdi otam. Bilmabdiman go'dakligimdan, boshdan o'tgan qismatlarini. Har bir baxtim kaynida bilsam, tumancha bir chekibdi otam. Tepib olsam kichik savallik. Men otamni askidabdiman. Ne xatolik savallikimni kechiribdi, yepibdi otam. Men otamni shaxsiyatchi deb, shaxsiyatchi men o'zim turib, farzand uchun ikkilanish yo'q, barliqidan kechibdi otam. Jafolarni bilib turibmi, men xazidim qontar ajrini. Men yalmavuz bo'lib sho'ridim kuchi jismi, hatto ruhini. Men ekanman endi qarasam, qor chechini bo'yig'ini. Farzandlarim jinim faxrim deb yeni kulib yuribdi otam. Boshlang'ich 2-yillik vaqtlarim. Maktabdan qaytganda meni uydagilarim og'ili kelmaydigan. O kuni teshida qattiq yomg'ir yog'ib ketdi. Yomg'ir suvi yig'ilib, o'shqimda ashqa aydi. Savoqdoshlarimning ota-onasi kunliklarni ko'tarib yugurib kelyapmoqda. Men o ota-onalarning orasidan ota-onamni izlab ketmadim. Chunki bugunmi avvalgidek hech kimning og'ili kelmaydiganligi menga oyon edi. Asta palanbaydan tushib, yomg'irga kechib yo'limni davom qildim. Muallimim Mujohid uydagilaring qani deb so'radi. Ular maktab darvozasini oldida saqlayotdi deb javob berdim. Darvozdan chiqib ketayotgach, rost saqlayotganmidi deb ko'zimning quyruqida ota-onalarga ko'z yugurtib chiqdi. Lekin menga tonish hech kim yo'q edi. Maktabdan cho'ng yo'lga chiqib chiqaydim. Yo'lning ikki qasniqida egiz o'sgan daraxtlar, har xil yeshil o't-cho'plar bor edi. Avvalgidek qaysi bir daraxtning inchik shexidan sundirib oldim va uni qo'limda ching siqimdiga yo'limni davom etdim. Savoqdoshlarim otasi yoki opasining qo'lini siqimdig'icha oldimdan o'tib ketadi. Shunga menmi daraxt shexini siqimdi bo'lardi. Yomg'ir qattiq yog'di. Men o kuni avtobusga o'ltirmadim. Chunki har ehtimollikqa uydagilarim og'ili kelib qolsa avtobusda bo'lsam, uy tushib ketib qolmay deb o'yladim. Bir yo'l daraxtlar bilan paranglashdim. Yomg'irga qaramay to'rt quloq izladim. Oxiri
uyga yaqin kelganimda bir tal to'rt quloq tepib oldim. O vaqtda yomg'irmi to'xtagan edi. Qo'limdagi shoxni binoning yanidagi burunqi sundirib olgan shoxlarimning orasiga opirib ratlik tizib qo'ydim va uyga kirdim. Qiziq yeri shuki, u kuni otam va opam ishni tang ochdi. Opam ho'l kiyimimning ustidan meni bag'riga bosdi. Otam u kuni menga kulimsiragunicha beshimni siladi. Men otamga to'rt quloqni uzatdim. Otam uni avaylab elib, qaysi bir gul tashtikining ichiga sanjib qo'ydi. Taqqa yamashmoqchi bo'lganimda opam ansiraydi. Yiqilib tushasizmi, bolam deydi. Otam bo'lsa, chiqqin, qo'rqmay yamashqin. Yiqilsang yerga yiqilasan deydi. Otam meni hech qachon yiqilgan joyimdan yo'lab qo'ymaydigan. Otam menga hech qachon qila olmaysan demaydigan. U har qachon qila oladiganimga ishonadi. Shaksiz ishonadi. Har vaqt ishonadi. Men hozirmi yomg'irda menish qilaman. Chunki yomg'ir to'xtaganida uyga yaqin qolgandek his qilaman. Mening otam menga yiqilgan joyimdan birari yo'lab qo'yamo degan ta'mini kutmay, o'z putim o'z qo'limga tayinib dasturishni o'rgatgan ustozim. Mening otam menga har qanday ishni qila oladiganimga ishontirgan ustozim. Mening otam mening qo'rqimsiz cho'ng bo'lishimning tubki sababi. U mening har qanday nachar sharoitimi uyga qaytadigan yo'lni topa oladiganimni ro'yimga singdirgan. Endi bilsam, ashu yomg'ir yoqqan kuni otam hammadan bak ansirabdi ekan. Endi bilsam, otam menga hammadan bak ishonibdi ekan. Endi bilsam, otam mendan faxrlanibdi ekan. Endi bilsam, otam meni suyibdi ekan. Otam meni hammadan bak suyibdi ekan. Sizni suyman otam. Sizni cheksiz suyman. Otlar bayramingiz muborak bo'lsin. Sözümning oxirida farzandining baxti uchun tinimsiz tirishgan va tirishayotgan otalarimizning Otlar bayramini qutluqlayman. Otlar bayraminglarga muborak bo'lsin. Bizga singdirgan ajringizlarni o'zini aql egasi deb o'ylaydigan farzandlaringiz hamon bir kuni bilib yetkazsin. Rahmat sizga.